kimlergadir yoqmaydi? Musofir mardikorlar. Axir shular emasmi? Kiyimi kir, qalbi poklar. Men ham oddiy musofir, halol mehnatga tayyorman. Shu ham ishmi deb kulgan odamlarga hayronman. Xudo bersa bir chimdim shunisiga xursandman. Boy bo'lib nolib yurgan odamlarga hayronman. Dunyo asli xop qiziq, bir kun shodlik, bir kun g'am, ming shukr, ming bor shukr. Bor mening otam, onam. Ota-ona asl baxt, lek yuragi vayronman. Vatan gado deb yozgan odamlarga hayronman. Mayli, mayli biz kambag'al dunyoda, siz boy bo'lib yashang. Lek kulmang ustimizdan. Siz ham odamga o'xshang.